Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, mana shu ko'chatlarimiz ham katta bo'lib, чётко bo'lib qoldi mana. Esingizda bo'lsa, mana shunday kichkina edi Xitoydan birinchi kelganda. Mana holatlari zo'r. Ideal darajada. Вообще чётко mana. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz ham bor. BTSdan ham, Yandexdan ham chiqazib olamiz. Lekin уже ildiz otib olgan yerga вообще zo'r o'syapti. Buni tuyaga eksanglar ham bo'ladi, shu holatda o'zini katta qilsanglar ham bo'ladi. Yerga eksanglar ham bo'ladi. Uni o'zi tushungan odam, biladigan odam biladi bu gullar qanaqaligini. Mana. Salomat. Kerak bo'lsa, aytaverasizlar.